kim qo'l mehnati bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, ularga ko'pincha shunaqa savollar berishadi. Xizmat keladigan qimmat deyishadi. Xo'p, qancha bo'lishi kerak narx? Agar biz narximizni 100 so'm deb belgilagan bo'lsak, demak bizning narximiz 100 so'm. Shu o'rinda bizning konkurentlarimiz 50 so'm bo'lishi mumkin teng yarim narxida. Xo'p, tovar narxlari o'zi nimadan kelib chiqadi? Ish mehnatidan, tajribadan, o'zimizdan hurmatlaganimizdan narx belgilanadi. Mana masalan biz yaqinlarimizga o'zimizning ishimizni bepulgan qilib berishimiz mumkin. Mana shu yerda ikki savol tug'iladi. Gap faqat puldami? Yo'q, har doim pulda emas ekan. Agar siz shunda ham bizning xizmatingizni qimmat deb hisoblayotgan bo'lsangiz, bu qimmat degani emas. Faqat shu hozircha sizning cho'ntagingiz ko'tarilib turibdi, xolos.